Endigi mavzu chaqaloq savdosi bilan bog'liq jinoyat haqida. Bu jinoyat asosan ayollar tomonidan sodir etilayotgani juda ayanchli holat. Va mana shu dahshatli ishga qo'l urgan xotin-qizlarning ijtimoiy holati o'rganilganda, ularning ko'pchiligi bugun og'ir turmush sharoitida va moddiy qiyinchilikda yashayotgani, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash hamda psixologik yordamga muhtojligi aniqlandi. Jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudida o'z bolasini sotgan onaga hukm o'qildi. Sudlanuvchi 1998-yil Namangan viloyatida tug'ilgan, millati o'zbek, turmushga chiqmagan. 2020-yilda Toshkent shahriga ishlash uchun keladi va shu yilning noyabr oyida homilador ekanligi haqida biladi. 2021-yilning iyul oyi boshlarida ijarada birga yashab turgan tanishi homiladorligini ko'rib, undan homilasi to'g'risida so'ragan vaqtida ushbu homilasini oila a'zolari bilmasligini, yashirib yurganligini aytadi. Shunda xonadoshi ushbu bolani tug'ib, unga berishini evaziga yaxshigina pul berishini aytadi. Sudlanuvchi joriy yilning 19 avgust kuni dugonasi bilan oldindan jinoyat til biriktirib, o'zining 3 kunlik farzandini sotish, buning orqasidan moddiy boylik orttirish rejasini tuzishadi. Chaqaloqni 9000 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida departamentning Toshkent shahar, Mirzo Ulug'bek tumani va Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tadbirda ashyoviy dalillar bilan birga qo'lga olinadi. Men bilan birga yashab kelayotgan Izozni opa menga aytdiki, bolani menga ber dedilar. Yo'q, men bolam sizga bermayman deyishimga qaramasdan berdi. Yo'q, sotmayman. O'zimga bola kerak. Opam 12 yildan beri farzandli bo'lmaydi. Farzand o'zimizga kerak desam, ular aytdilarki, "Bo'pti, xo'p, unda erim bilan erimga aytasan. Bolani sotaman deb erimdan pul olamiz ekanmiz, aldar" dedilar. Sudlanuvchi sud majlisida qilmishidan pushaymonligini bildirib, qonuniy yengillik so'radi. Sud barcha holatlarni inobatga olib, unga tegishli qonuniy jazo tayinladi. Sud hukm qiladi. Boqijonov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-qismi A bandi bilan aybdor deb topilsin va unga nisbatan shu moddaga asosan 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan ozodlikdan mahrum qilish jazosini umumiy tartibda o'tatish belgilansin. Odam savdosi qurboni bo'lgan go'dak esa vasiylik organlariga topshirildi. Surayyo Otayeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar.